أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم إنا نستهديك لأرشد أمرنا وزدنا علما ينفعنا يا رب العالمين. Bugün kelgen dersimiz bolsa El-İmam Ebu Hanife, İmamul Azam, Nu'man ibn Sabit radıyallahu teala anhu ve ardah yazgan Fikhul Ekber namlık bu katta kımmetlik eserinin metnini, tekstini okuş bilen birge bu eserinin muhim şerhlerinden boğan İmam Magnisavi rahimahullah yazgan şerhini birlikte okuyumuz. Bugün kelgen mezmunumuz bolsa, Havaricler bilen Mu'tezile, Havaricler, Mu'tezile ve Murci'ale. Muşu üç ferikige karşı boğan Ehl-i Sünnet ve Cemaat akidesini tefsili bayan kılıp ötümüz. Çünkü İmam-ı Adem Ebu Hanife rahimahullah'ın zamanında Murci'ale ve Havaricler ve Mu'tezileler hemmisi bir kadar köp boğanlık için şular hemmisi tefsili reddiye kaytırıp çıkartıdı İmam-ı Azam Ebu Hanife rahimahullah. Hem de hazırki zamanımızda hazırki Vahhabılar biraz şu Havaricler akidesi bu için sözleydi. Hazırki zamanımızda. Yani Havaricler'e karşı reddiye şu hazırki Vahhabılar'ı bilgen reddiye buladı. Mesela Mu'tezile bilen Murci'ale nimedeydi? Murci'ale yani la yadurru ma'al imani ma'siyetun ve la tadurru ma'al imani ma'siyetun kema la kema la yadurru bil kufri ta'atun. Kema la tadurru bil kufri ta'atun. Yani ne diyen gap bu desa iman etip bir adam guna masiyet ötketse hiç kandak ziyan yetkizmeydi. Şundak ki kema la tenfa'u bil kufri ta'atun. Yani küfür bilen bir adam kafir olup taat ibadet kılsa hiç kandak paydası olmagandek iman etip durup bir adam kafir olsa iman etip durup guna mesele ötketse hiç kandak ziyini yok deydi. Bu da Murci'a deb atılıdı. Murci'a deb. Mishkin Mu'tezile guruhi şu dese Mu'tezile guruhi bula ne bilge ne deb atılıdı bu Mu'tezile guruhi deydi ki hazır Havaric'den deydi. Havaric'ler deydi ki insan günah mesele ötküsten kafir buludu deydi. Kaçan insan günah-ı kebir ötketse kafir. Bir adam namaz okumasa kafir. Bir adam zekat vermişse kafir. Bir adam zina kılsa kafir. Adam öldürse kafir. Yalan kasem ise kafir. Yani aç günah-ı kebirini kılsa misli kafir. Şunu 12 kodunu 3 talak. Bunu öldürüş halal deyip yani bölümünce fetva çıkarıp kınını halal. Kodunu esraatımız, mal dünyadaki esraatımız diyen hükümlerini çıkarıldı. Havaricler. Bu havaricler hazır zamanımızdaki şu aşkın Vahhabılarga özdeyin okşaydı. Hem de Muş ikisinin oturuşta bir farkı var. Olsa Mu'tezile. Mu'tezile ne deydi dese Mu'tezile bir adam günah-ı kebire ötketse bu imanın dairesinden çıkıp gidiyordu. Mesela yahrucu minel iman. İmanın dairesinden çıkıp gidiyordu. Ve la yedhulu ilel kufur. Bu küfrün dairesi girmeydi. İmanın dairesinden çıkıp gidip küfrün dairesi girmeydi. Yani iki menzilin oturuşta kalıyordu. Hum yuthbituna el menzilete beynel menzileteyn. Küfür bilen imanın oturuşunda bir menzilini bunu ispat kılıdı. Şunu bilen eğer bu adam şu günah-ı kebiresinden tövbe kılmay, ülep ketse bu çağda kafir ölümü dikitidir.
Kafir o'limida ketgandan keyin bu abad do'zaxda qoladi. Havorijlarning hammasi gunoh kabir o'tkazganlarimiz kafir bo'ladi, bu abad do'zaxda qoladi. Bir odam namoz o'qimasa kafir bo'ladi, bu abad do'zaxda qoladi. Deş orqali Qur'oni Karimning nurg'ulg'an oyatlari va nurg'ulg'an hadislarga udul qarshi chiqadi. Ammo ahli sunnat va jamoat nima deydi? Ammo bo'lg'ini ahli sunnat va jamoat bu vaqtda nima deydi desa, ahli sunnat va jamoat deydiki, al mu'min muslim gunoh ma'siyat bilan kafir bo'lmaydi. Ya'ni Alloh taolo shirklam keltirmaydi ekan. Alloh taolo kafirlam bo'lmaydi ekan. Gunoh ma'siyat o'tkazsa, qancha cho'ng gunoh o'tkazgan taqdirda bu iymondan chiqib ketmaydi, kafir bo'lmaydi. Ammo fosiq bo'ladi. Bu mu'min fosiq deb ataladi. Endi bir mu'min bor, gunoh kabir o'tkazdi. Buningga bu intayin chin ko'nglini sig'inib tavba qilgan bo'lsa, chin ko'ngil tavba qilgan bo'lsa, Alloh taolo innalloha yaghfiru zunuba jami'a dedi. Alloh taolo jami gunohni mag'firat qiladi. Bandasi haqiqiy tavba qilsa sig'inib Alloh taolo mag'firat qiladi dedi. Ammo bir odam gunoh o'tkazdi. Ammo gunoh o'tkazib, bu gunohiga tavba qilmay o'lib ketib qoldi. Bunda bo'lgan bo'lsa, buning ishi Allohga topshiriladi. Agar xolisa buni azoblaydi. Azoblab do'zaxga silib, gunohiga tushliq ko'ydirib bo'lgandan keyin jannatga rahmat qilib ochqidi. Agar xolisa buni mag'firat qilib o'tib, azoblamay mag'firat qilib o'tadi. Ya'ni bu o'sha yoqda Javharatut Tavhidda nima deydi? Va man yamut va lam yatub an zambihi fa amruhu mufawwadun li rabbih. Kimki o'lsa, ya'ni Alloh taolo shirk bilan keltirmay o'ladi ekan. Gunohini tövbe qilmabdi. Bunda bo'lsa, buning ishi Allohga topshiriladi. Buni biz do'zaxga mutqib etmaymiz. Cho'qim jahannamga kirdi deb jazm qilmaymiz. Cho'qim jannatga kirdi deb jazm qilmaymiz. Ya'ni xavf rajo orasida turamiz. Demak, ahli sunnatniki ko'z qarashi xavf rajo orasida turish. Hech kim xotirjam emas ya'ni. Hammadan hech kim Allohningki rahmatini umid qilishga bo'lmaydi. Hech qanday musulmon %100 xotirjam bo'lib ketishga bo'lmaydi. Ya'ni xavf bilan rajoni orasida turish kerak. Mana shu haq bo'lgan yo'l Alloh taolo hammaga olim. Xo'sh, endi Imom Azam Abu Hanifa shu aqidani bizga yuritib berdi degan darsda. Deydiki: "Va la naqulu innal mu'mina la tadurruhu az-zunub." Biz demaymizki, mu'minga gunoh zarar yetkazmaydi demaymiz. Va la naqulu innahu la yadkhulun nar. Biz mu'minni do'zaxga kirmaydi ham demaymiz. Va la naqulu innahu yakhludu fiha. Ve in kana fasiqan ba'da an yakhruja min ad-dunya mu'minan. Ve biz mu'min cehennemde mengu qoladi ham demaymiz. Ve in kana fasiq, agarchi u fosiq bo'lsa-mu. Yani shart nima? Ba'da an yakhruja min ad-dunya mu'mina. Yani dunyodan mu'min holatda chiqib ketib bo'lgandan keyin bu qancha fosiq bo'lgan taqdirda bu cehennemde abad qoladi demaymiz. Ve la naqulu inna hasanatina maqbula ve sayyiatina maghfura. Ka qawlil murji'a. Bizning yaxshiliklarimiz maqbuldir, hammasi qabul qilinadi %100. Yomonliklarimiz hammasi mag'firat qilinadi %100 demaymiz, ya'ni murji'alarning qavliga o'xshash. Murji'alar shunday deydi, biz undoq demaymiz. Valakin naqul, biroq biz deymizki, man amila hasanatan, kimki biror yaxshilikni qilsa, bir yaxshi amalni qilsa, bi jami'i sharoitiha, shu yaxshi amalning jami shartlari bilan, yaxshi amallarniki ixlos bilan, niyat bilan, taqvodorlik bilan, haloldan, riyosiz, ujbisiz, minnatsiz holda jami shartlar bilan bir yaxshi amalni qilsa, xoliyatan anil uyubil mufsida, ya'ni shu yaxshi amallarni buzib o'tadigan yomon ayblardan xoli holda, va lam yubtilha bil kufri va ridda, bu yaxshi amallarni kufr bilan va ridda degan murtad bo'lish, islom dinini yeni bilish bilan va axloqi sayyi'a, yomon axloqlar bilan badil qilib o'tmasa, chunki kufr yaqinda odam kafir bo'lsa, buniki amelimiz bakachi. Uni yaxshi amallar bir bakachi, uni savab bilmaydi. İnnellezine keferu ve saddu an sabilillah qad ahbatallahu a'malahum degan, ya'ni adalla a'malahum, ya'ni ahbata a'malahum. Alloh taolo uning amallarını hammasini bakachi qilib o'tadi. Iymon etmasa, uning qilgan amali qabul bo'lmaydi. Qancha yaxshi amal qilgan bo'lsin. Va ridda, agar bir odam iymon etib bo'lgandan keyin haj qilib bo'libdi, bir muncha islom dinida ibodat qilib bo'lib kafir bo'lib olgan bo'lsa, islomdan yana olgan bo'lsa, bundan burun qilgan amallarining hammasi bakachi. U boshqadan farz haj qilish kerak. Xotinlar bilan ayrılib ketadi, bilak nikoh o'qitish kerak. Yani amallarni hammani boshqadan yangilanib qilish kerak.
Buniki burun qilgan amallar hammasi bagajlab ketadi. Murtad bo'lish bilan. Va axloqi sayya. Hamda yomon axloq. Bataq masalan minnat qilish, boshqalarga azor bilish, riyo qilish, ujb qilish degandek. Mundaq ishlarni shundaq ishlarni qilishdan botil qilib o'tmasa, shunday ishlarni qilishdan amallarini botil qilib o'tmasa, hatta xaraja minat dunya mu'minan taki bu holat dunyodan mu'min holat chiqib ketgan qadar shunda davomlashsa, ya'ni Alloh taolo shirk keltirmagan kofir bo'lmagan holatda bu dunyoda mu'min holatda Alloh taolo ishongan holatda ilm kelsa iymon bilan fa innalloha taala la yudayyi'uha desak bo'ladi. Alloh taolo buning bu amallarini Alloh taolo zayo qilib o'tmaydi. Biz buni deymiz. Zayo qilib o'tmaydi. Bal yaqbaluha minhu. Balki uningdan bu amalini Alloh taolo qabul qiladi va yusibuhu alayha. Uningga Alloh taolo uni savob beradi. Endi yana Alloh taoloning uni amalini qabul qilishi, buni savob berishi vojib emas. La vujuba alalloh. Alloh taologa buni hech qanday bir Alloh taoloning bir majburiyati yo'q. Vojib emas. Ammo Alloh taolo o'z rahmati bilan, o'z rahmati, marhamati bilan buni rahmat qiladi. Va Alloh taolo va'da qildi, yaxshilik qilganlarga mukofot berman deb va'da qildi. Alloh taolo va'daga xilof qilmaydi. Bu ikki jihatdan. Bir rahmat qiladi, yana bir va'daga xilof qilmaydi. Ammo Alloh taoloning gardiniga ishi vojib emas. Alloh taolo xolig'ini qiladi. Fa'alun lima yurid. Nimani xolisa shuni qiladigan zot. Va ma kana min as-sayyiati duna ash-shirk wal kufr. Endi shirkdan va kufrdan boshqa yomonliklar bo'lgan yomonliklar va lam yatub anha sahibuha, bu yomonlikdan uning sohibi tavba qilmagan bo'lsa, hatto mata mu'minan shirk keltirmabdi, kofir bo'lmabdi, lekin undan boshqa xatolik gunohlarni, cho'ng gunohlarni, kichik gunohlarni o'tkazib, undan tavba qilmay o'lib ketgan bo'lsa, hatto mata mu'minan, mu'min holatda o'lib ketgan bo'lsa, fa innahu fi mashiatillah, bu Alloh taoloning mashiatida, xohishida bo'ladi. In sha'a azabahu min nar, agar xohlasa uni do'zax bilan azoblaydi. Va in sha'a afa anhu, agar xohlasa uni afv qiladi. Va lam yu'azzibhu bin nar aslan. Asla uni do'zax o'ti bilan azoblamaydi. Xo'sh, yana shu Javohirat at-Tavhiddagi Imom Laqoniyning yozgan shu she'ri o'zini shu Imom Azamning qavlini ifodalab berdi. Ya'ni va man yamut va lam yatub an zambihi fa amruhu mufawwadun li rabbih deganning ma'nosi mana shu. Va riya, amdi va riya idza waqa'a fi amalin min al-a'mal, amallardan biror amalda yuz bersa fa innahu yubtilu ajrahu va kadhalika al-ujbu. Ya'ni bu riya shu amalniki ajrini baqaç qilib o'tadi. Va kadalik shuningdek ujub degan gap, ya'ni ta'ajjubni qilish. Bir amal qilib, voy men bundoq amal qilyaptim ya, men bundoq amal qilyaptim ya deb o'ziga hayron qilib, bundoq ishni qilyaptim ya, bundoq talibni o'qityaptim, bundoq mancha qatim haj qilyaptim, mancha qatim mancha yil madrasada o'qidim. Biz degan endi ishimiz bitdi deb Alloh taoloninki g'azabidan aman bo'lib qilish o'zi ujub deb ataladi. Ujubmi xuddi riyo bilan o'xshash, buni amalni botil qilib o'tadi. Xuddi shunday minnatmi. Alloh taolo va la tubtilu amalakum bi sadaqatikum bil manni val ada dedi. Boshqalarga minnat qilish va azor berishmi amallarni xuddi o'tanni ko'ydab tashlagandek amalni ko'ydab tashlaydigan ishlar. Shunday ishlardan hammadan saqlanish kerak. Amalni bo'lgan amalni bag'aq tashlaydigan ishlardan. Va kadalika ujub. Xo'sh, endi bugungi darsimizdagi umumiy mazmuni shu. Endi biz Imom Mag'nisaviy rahimahullohning sharhiga qarab boqaylik. Va la naqulu, endi Imom Mag'nisaviy rahimahulloh deydiki, va la naqulu innal mu'mina la tadurruhu az-zunubu va la naqulu innahu la yadkhulun nar. Imom Azamniki shu qavlida deydi. Ya'ni biz mu'minga gunoh zarar yetkazmaydi, mu'min do'zax kirmaydi demaymiz. Xuddi murji'alar degandek demoqchi. Deydiki, imom deydiki, kama qalal murji'atu. Murji'alar firqasi degandek biz undaq demaymiz. Qalal Imomur Razi, Imom Faxrur Razi rahimahulloh o'zining 40 degan kitobida deydiki, al-asiyul ladzi laysa bikafirin va kanat ma'siyatuhu kabiratan fihi salasatu aqwal. Endi kafir emas bo'lgan, buning o'tkazgan gunoh masiyati cho'ng gunoh o'tkazgan asi haqida salasatu aqwal, 3 qavl bor deydi. 3 qavl bor. Yani olimlar buningda 3 qavl kelgan deydi. Birinchi, qavlu man
qata'a bi ennehu la yuaqab. Birinci kavul kimden kabul edilse yani o kat'en cezalanmaydı o. Ceza tartılmaydı diyenlerin kavli. Ve hâzâ kavlu Mukatil İbni Süleyman ve kavlul murci'e. Bu olsa Mukatil İbni Süleyman'ın ve murci'elerinin kavludur. Yani murci'eler nemideydi o? Yani o la tedurru ma'al imani ma'siye deydi. Yani imanla olsa onun hakkında günah ötkesi o günah onun zarar etkilenmeydi, onun cezalanmaydı o deydi. Bu murci'eler ile Mukatil İbni Süleyman'ın kavludur. وثانيها ikinci kavul olsa kavlu men qata'a bi ennehu yuaqab. Yani o az o cezalanıdı o diyen katen cezalanıdı. O dua ötkez o günah meselesi ötkezdi ma bu cezmen cezalanıdı o dep diğerlerinin kavli. Ve huve kavlul mu'tezileti vel havaric. Bu olsa mu'tezileler bilen havariclerin kavli. Ben beş dedim o mu'tezilerin mideydi o. Bu iman günah kabul ötküsülen imanın dairesini çıkıp getirdi o. Küfrünün dairesi kirmeydi. Eğer tövbe kılmayıp ülep kalsa ölgen aman küfür ölümü getirdi şunu olan bu ebedle ebed devlet kaldı deydi mu'tezile. Havaric günah mesele ötkezgen hemen bu kafir olup getirdi. Eğer tövbe kılmayıp öldü mü ölgendin kin iman etmeye ölse ebedle ebed devlet kaldı deydi havariciler. Ve thalithuha üçüncüsü hem de bu kavlun üçüncüsü olsa kavlu men lem yakta' la bil affi ve la bil iqab. Üçüncü kavl olsa yani ne ula afu kılışlanma kisvetmeydi gepne ne azapını işlemi kisvetmeydi. Afu kılınış bilen mi kisvetmeydi, azapını iş bilen mi kisvetmeydi. Yani buna kebir ötkezge adam %100 çokum afu kılındı mı demeydi. %100 çokum cezalandı mı demeydi. Bu boz kimden kavlese kavlu ekseril aimme ve huvel muhtar. Bu boz en köp imamlarının kavludur ve en tallanılan doğru söz muşudur bu boza. Ehl-i sünne vel cema'a akidesi manın muşudur. Deydu İmam Fakhr Razi bizning 40 namlı kitabıda. Hoş. Hem de İmam Azam dedi ki ve la nekulu. Yani biz demeyimiz ki innehu yani innehu yani hu demir mümin yani ve demeyimiz ki bu mümin cehennemde hakikaten bu men kalıdı demeyimiz. Yani ey fi nar cehennem. Yahludu fiha diyen ki damir nar cehennem yanıdır. Ve in kana fasikan ba'de en yahruca min dünya mu'minen. Yani gerçi o medki vav vasli ve in kana ki vav vasliye. Yani eğer çende o pas bozumu. Ba'de en yahruca min dünya mu'minen. Bu dünyadan mümin halettilen çıkıp ketkendiğin kin pas bu andaktırdı mı cehennemde men kalmaydı o. Men kalıdı demeyimiz. Bu gap hilafen lil mu'tezile. Bu mu'tezile'ye hilaf gibi karşıma gibimiz. Demiş kıdısa فَاِنَّهُمْ قَطَعُوا بِخُلُودِ الْفَاسِقِ فِي عَذَابِ cehenneme ebeden kel-kafir. Çünkü mu'tezileler fasıklıki cehennem azabı da kafir koşaş men kalıdıqallıqını kat'i dedi. Yani ulan fasık eğer bu dünya tövbe kılmayla ülep ketken bolsa kafir ölümüdü ketidi. Bu cehennem azabı kafir ölümüdü koşaş men kalıdı deydi kim? Mu'tezile guruhi. O xudu havaricim şundan katı girip edelim. Ve la nekul hoşemdir. İmam Bagdasav dedi ki İmam'daki makalede ve la nekulu inne hasenatina makbuletun ve seyyiatina mağfura. Bizim yaxşılıklarımız makbul, yamanlıklarımız hemisi mağfur demeyimiz. Ki kavlel murci'alerin kavli okşaş. Çünkü murci'ale şunda dedi. Bizdeki amellerimiz %100 kabul buludu. Günahlarımız %100 mağfiret buludu. Deb bunda demeyimiz. Velakin nekulu bırak biz deyimiz ki men amile haseneten bi cemi'i şeraitiha. Kim ki bir yaxşılıkını, aşı yaxşılıkının cemi şartları bilen kılsa yani yaxşılıkның şartları degan mesela minen niyye avvelen niyet kılış şart mesela. İnnemel a'malu bin niyyat. Yaxşılıkka savab veriliş üçün çokum buna da bir yaxşı niyet buluş gerek. İnnemel a'malu bin niyyat degan. Vel ihlas. Bunlar ihlas buluş gerek. İhlas. Çünkü innema yetekabballahu min ibadihil muhlasin. Allah Teala özünün halis ihlas bilen bendilerini kabul kılır ibadetini. Ve niyetin ihlasını ibadet ve gayrihima minel faraid. Ondan başka faraid. Bunun farzlı var. Şart boğan farzlı var. Mesela namazın şartı neme? Namazın şartı taharet şart mesela. Kiminin pak buluşu, namaz qaniyanın pak buluşu, bedenin pak buluşu degandek bir şartı. Taharet şartında şartlı var. Hem emelin şartları var. Şartlarını kamil kılıp manevi ve maddi ameli şartlarını hazırlap boğan dikin. Kan bolsa hoş. Haliyeten anil uyubil mufside yani
hal yani haliyeten hal olsa haseneten yani hale kevni el haseneti haliyeten degan bo'ldi. Ya'ni shu yaxshilikniki shu yaxshilikni buzib o'tadigan ayblardan xoli bo'lgan holatida. Masalan, bu yaxshilikni buzib o'tadigan ayblar bo'lsa, mina riyoi va sumati val ujub. Masalan, riya degan anglatma riya. Nima? Riya degan ko'rsatma riya. Sum'a degan anglatma riya. Ujub degan taajjublanish va minnat masalan, minnat va azar. Yani iborat shundoq amallarni ko'ydirib tashlaydigan, bekorchi qilib o'tadigan savobli amallarning o'zini savoblarini ko'ydirib o'tadigan, daftarni o'chirib tashlaydigan shundoq yomon xatarlik va virus kasallardan xoli holatda shu amallarni qilsa, valam yubtilha bil kufr, bu amallarni kufr bilan botil qilib o'tmasa va ridda murtadlik bilan va yomon axloqlar bilan botil qilib o'tmasa, qolallohu taolo. Ya'ni qilib o'tmasa javob buniki davomi keyinida. Endi bu yerda shuni dalillarni keltiryapti. Ya'ni bir odam kofir bo'lsa, amali botillab ketadi, murtad bo'lsa, amali botillab ketadi deganning dalillarni keltirib, qolallohu taolo Alloh taolo deydiki, "Va men yakfur bil iman faqat habita amalu." Kimki iymon aytib turib kofir bo'lsa, faqat habita amalu. Buning hamma amallarini nima bo'lib ketadi? Botillab ketadi. Sura Maidaning 5-oyat. Ya'ni uning hamma amali botil, bekorchi bo'lib ketadi. Va amma irtikabul kebair. Xo'sh, endi ammo cho'ng gunohlarni o'tkazish bo'lsa, cho'ng gunohlarni sodir qilish, cho'ng gunohlarga oqlab o'tish bo'lsa, fala yufsidu taat, bu toatlarni buzib o'tmaydi. Bu toatlarni, yaxshi amallarni buzib o'tmaydi. Vala yubtilu savabaha inda ahli sunnat val jamoa. Ahli sunnat val jamoaning qarashida yaxshi amallarning savoblarini bakach qilatmaydi. Bir odam gunoh kabir o'tkazsa, gunoh kabir o'tkazgan hamon uniki qilgan yaxshi amallarni bakachlab ketmaydi. Uning savoblari yo'qolib ketmaydi. Ammo kofir bo'lsa, murtad bo'lsa yo'qolib ketadi. Xo'sh, hatta xaraja minad dunya mu'minan. Hattoki dunyodan mu'min holatga chiqsa, yuqoridagi yaxshi amalni qilib, yaxshi amalni hamma shartlari bilan qilib, uni kofir bo'lib, murtad bo'lib, u amallarni ko'ydirib etmay, dunyoda mu'min holatga chiqqan bo'lsa, fa innalloha taala la yudayyi'uha. Alloh taolo buning amalini zoya qilib etmaydi, bal yaqbaluha, balki u amalni qabul qiladi. Uningdan amalni qabul qiladi va yusibuha alayha, unga savob beradi. Endi bila vujubin alayhi. Ammo Alloh taolaning buni amalni zoya qilib etmasdiki, uni bu savob qabul qilishi, uning savob berishi Alloh taolaga vojib emas. Chunki la vajiba alallohi shay. Alloh taolaga hech narsa vojib emas. Alloh taolaning gadiga hech narsa vojib emas. Chunki u bizning Robbimiz, bizni yaratdi, biz uning mulki, biz uning quli. Alloh taolo nimani qilsa, biz shuni qiladi, haqqi bor. Chunki bizni yo'qdan yaratdi, bizga yo'q yerdan rizqimizni berdi. Biz hech nima emas edik, bizni paydo qildi, bizga rizqimizni berdi. Hamma hojatlarimizni ravo qildi, kechimi kunduz bizni asrab turdi. Alloh taolo bizni qanday qilib etsa, shunday qilib o'tadi. Alloh taologa hech "Hay, nima ish qanday qilasiz?" deydigan odam yo'q. Alloh taolo "Vala yusalu amma yaf'al." Alloh taolo qilgan ishidan savol tortmaydi, balki biz savol tortamiz. Balki "Vala yusalu amma yaf'alu va hum yusalun." deydi. Alloh taolo qilgan ishidan savol tortilmaydi. La muaqqiba li hukmi, Alloh taolaning hukmidan savol so'roq tortadigan odam yo'q. Ammo biz savol so'roq tortamiz. Shuning uchun Alloh taolaning hech narsa vojib emas. Vala istihqoq, Alloh taolo kimni haqqi yutab qolmaydi. Alloh taolaga kimni haqqini yutab qolmaydi. Balki Alloh taolaning uning amalini zoya qilmasligi, uni qabul qilishi, savob berishi nima jihatdan desa, bal bi fadlihi, o'z fazli marhamati bilan qiladi. Alloh taolo uningki amallarini zoya qilib o'tmaslik sabab o'z fazli marhamati bilan amallarini zoya qilib o'tmay, qabul qilib, oz amaliga ko'p savob beradi. Ko'p savob beradi. Va va'dihi. Alloh taoloninki va'dasi bilan meni bergan. Ondan Payg'ambar alayhisalom bir kuni sizlardan hech qanday bir odam o'zining amali bilan jannatga kelmaydi. Alloh taolo toki Alloh taolo uni rahmat qilmoqcha, marhamat qilmoqcha amali bilan bir kim jannatga kela olmaydi degan vaqtida sahobalar hatto o'zlari mana shundaymi deganda, "Ha, men mana shunday. Meni Alloh taolo o'z rahmati bilan qo'rqib olganman. Agar menga Rabbim rahmat qilmaydigan bo'lsa, men buni nijot topolmayman." deb shunday degan. Shuning uchun biz Alloh taolaning rahmatidan hech qachon umid uzmasligimiz lozim. Davomli Alloh taolaning rahmatini tilashimiz lozim. Allohumma arhamna. Allohumma arhamna deyish kerak. Hargizmi biz bunda amal qilayotganmiz, rahim qilmasmi, biz jannatga kirmizg'o deb bunda ishonch qilmasligimiz lozim. La, bu ajoyib xatolik. Va Alloh taolaniki va'dasi bilan, ya'ni birga Alloh taolo va'daga xilof qilmaydi degan mojihatdan Alloh taolo zoya qilib o'tmaydi. Ya'ni Alloh taolo deydiki, "Va'adallohul mu'minina val mu'minat jannat." Alloh taolo mu'minlarga, mu'min ayollarga jannatlarni va'da qildi dedi oyatda. Alloh taolo va'daga xilof qilmaydi.
Ve kalallahu teala Allah Teala zalike fadlullah yu'ti men yeşâ. Ani şu Allah Teala'nın fazl merhameti halgan kişiye bildi dedi. Allah Teala innallah la yuhliful mi'ad. Allah Teala va'di xilaf qilmaydi dedi. Onda olgandan Allah Teala va'di xilaf qilmaydi, lekin nima uchun majburiyati yo'q desa, chunki Alloh taolaniki bizning qilgan amal ibodatlarimizda agar Alloh taolaniki ne'matini sanaydigan bo'lsak, biz sanab bo'lolmaymiz. Bizning shu dunyoda bir qatim bir tinaligan, rahat tinaligan bir qatimlik bir sinib nafasni joyida ola olgan shu nafasni joyida ilishqi nisb qilgan shu ne'matiga bir umr ibodat qilsakmi biz nima qilolmaymiz. Alloh taolaning ne'matiga tushliq ibodat qilib bo'lolmaymiz aslida. Ammo Alloh taolaning fazl marhamati keng zatdir. Ana shunday merhametlik zatdir. وَمَا كَانَ مِنَ السَّيِّئَاتِ دُونَ الشِّرْكِ وَالْكُفْرِ. Endi şirkten başka ve küfürden başka yaman amel ibadetler bolsa, yani sevaun kânet tilke seyyiat. O yamanlıklar küçük günah olsun ya çok günah olsun beraber hemmesi. Ve lem yetub anha, bunun ilgisi tevbe kılmasa, yani en tilke seyyiat. Aşu yamanlıklardan şirk ya küfür bombagan yamanlıklardan ilgisi tevbe kılmasa sahibuha bu yamanlıkların ilgisi. Hatta mate mu'minan. Bunda mu'min halatı ile yapkası, yani mu'minen fasikan musiran aleyhe, yani mu'min fasık halatı aş hataların devam edip yapkan olsa fe innehu, yani aş fasık ki meşiyetullah Allah Teala'nınki hahişi iradesinden içinde buludu. İnşa'a azzabehu binnar, eğer halisine devzak bilen azaplaydı adlen, yani devzak bilen azaplığını adıllık kılgını. Sümme akracahu minha fadla, andikin onu devzakını çıkarırdı fadlen, merhamet bilen. Sonra nemede Sufal yerden kitapta adliga alsa devzak biradur, fazliga alsa cennet biradur deydi. Allah Teala'nın devamlı fazlen tilişimiz gerek. Ve in şa'a afa anhu, eğer halisa onun affu kılıvetti, eğer halisa affu kılıvettidu ve lem yuaddibhu bin nar aslan, onu asla devzak bilen azaplamaydı. Yani bi fadlihi ve rahmetihi, yani öz fazlı ve öz rahmetiyle azaplamaydı, affu kılıvettidu. Ya ki bir şefaat şafi'in, şefaat koşan şefaatle ne kılıdı, onu azaplamaydı. Hem de ve fi ba'din nusakh, bazı nuskhalarda kelgan ve in şa'a afa anhu, eğer halisa onun affu kılıp ütüvettidu onu ebedil ebed devzak bilen azaplamaydı. Feyekunul ma'na, bu şartı ma'na enne men yuazibuhu Allah Teala minel mu'minin, yani Allah Teala müminlerden azaplayan kişini la yuazibuhu ebeden muhalleden finnar, yani devzakta mengu kalan halat azaplamaydı. Belki günahı güçlük köp boğandikin cennet çıkıdı. Liyennel imana yemne'ul hulud, çünkü iman devzakta mengu kılışını tutup kalıdı. Hem muşaktı kelgen hadisler intayın köp. Mesela Peygamber Aleyhisselam deydi, kıyamet günü peygamberler şefaat kılıdı, alimler şefaat kılıdı, şehitler şefaat kılıdı, salihler şefaat kılıdı. Hatta küçük balılar, küçük anasını kusuyla ketken balılar mı şefaat kılıdı. Cemaat kabile şefaat kılıdı. Aynı kılıp şefaat kılıp en ahirde hiç kanda şefaat kılığı adam mı kalmaydı. Devzakta bir türküm kişiler, yani ömürde qat'iy yaxshilik qilmagan bir turkum kishilar devzakda ichida qoladi. Alloh taolo deydi, ha endi shafaat qilishlar tugudimi? Shafaat qilishlar tugudimi? Endi mening rahmatimni ko'ranglar deb Alloh taolo tabiiyki o shafaat qilam. Hammamiz Alloh taoloning rahmatidan shafaat qiladi. Alloh taolo izni vermez hech kim shafaat qilolmaydi. Oxirida Alloh taolo o'zining qudrat alqini bilan shundoq bir alqon kishilarni devzakdan oladi. Ular ömrü ichida nima qilib boqmagan, yaxshilik qilib boqmagan odamlar. Andin. Shuning bilan şu hemmisi Atikur Rahman, Allah Teala'nınki azat kerdileri deb atıldı. Kup qara halat çıkıdı. Onun kendinden Nehrul Hayat degan östengi kip eşyadın aqlab çıkıldı. Onun hemmisinin pişanısı da Allah Rahman Teala'nın azat kerdileri degan bunda alamet buludu degan. Demek en ahirde kalan kalbide imandan bulduğun zerrecilik kalbide iman bu adam hiç kim devzakta kalmaydı. Sahih Bukhari Müslüman'ın en sahih hadisler. Müşehdisanın hemmisi nimini güçlendirdi o? Bizdeki ehl-i sünnet vel cemaat akidesini güçlendirdi. Ama Kur'an-ı Kerim'de kelgen kim ki bir adam ötüvası mengü devzat kaldı diyen gep yerdeki hulud, yani bir ömrüm uzun bir vakt diyen, uzun bir mezgil devzat kalıdı diyen bulur. Yani Müslüman kılım kartılgan bolsa, adam ötürüş cinayetleri, o bu diyen cinayetler Kur'an-ı Kerim'de qanday ede devzatın mengü kalıdı dep kelgen bolsa, ya bu fasık diyen, fasık diyen söz asasen köp aldı Kur'an-ı Kerim'de kafir işletildi o. Ama Müslüman işletilip kalan çağda düşürgende uçakta nemini gösterdi. Yani uzak mezgil devzat kalıdı diyen. Çünkü o devzat ki o günah uçluk köşk diyen bir gün 2 günlük yapamaz hem de. Netçi 100 yıl, netçi 1000 yıl
Dövzat köp gitadigan gap. Xudoyim saqlasin, ulug' Xudoyim dövzat köp qilishdan. Ulug' Xudoyim saqlasin. Endi bunda deganlikning o'zi gunoh kabir o'tkazsa bo'ladi ekan-ku. Biz xotirjam holda gunoh kabirni qilaversak, amin jannat kishimiz ekanmi deydigan gap yo'q. Birinchi, gunoh kabir qilaverganning oqibati bu odamni kufr o'limida ulab qilishga xatiri bor. Bir odam gunoh kabir bilan davomlashib qilaversa, bu gunoh kabir oxirida buni kofir o'limida ketishga sababchi bo'lib qilish ehtimolligi intayin yuqori, bexatarlik ahvol. O'la vaqtida bu iymonsiz ketib qolish ehtimolligi bor. Alloh taolo o'zi panoh bersin. Ondan yana birga Alloh taolo do'zaxga kirib qolish ehtimolligi intayin yuqori. Shuning uchun Alloh taoloning rahmatidan noumid bo'lmaslik kerak. Alloh taoloning azobini xotirjam qolmas kerak, lekin cho'ng gunohlardan chuqur tavba qilib, chuqur yenish kerak. Ham chunki mushu mazhablarning hammaning oyatga dalili Alloh taoloniki innalloha la yaghfiru an yushraka bihi valakin ve yaghfiru ma duna zalika limen yasha. Alloh taolo shirk keltirilishini hergizmi kechirmaydi. O'ziga shirk keltirilishini Alloh taolo shirk keltirgan, Alloh taolo kofir bo'lgan gunohni hergizmi kechirmaydi. Uningdan boshqa gunohlarni xohlagan kishiga kechiradi dedimi? Anda deganki buningda xohlagan kishi kechirganda buning ichida Alloh taolo tövbe qilsa kechiraman yoki tövbe qilmasa kechirmayman degan gaplarni bu yerda demadi. Tövbe qilsa kechiraman, tövbe qilmasa kechirmayman degan gap mutlaq keldi demadi. Yeni bir oyatda Alloh taolo tövbe qilganlarning gunohini mag'firat qiladi. Alloh taolo yuhibbut tawwabin, Alloh taolo tövbe qilishni yaxshi ko'radi. Ondan keyin o'ziga o'zi isrof qilganlar hargizmi Alloh taoloning rahmatidan noumid bo'lmanglar. Ya eyyuhallazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. İnnallâhe yagfiru zunuba cemi'a degan oyatlarning hammasi ya eyyuhallazina amanu tubu ilallahi tawbatan nasuha degan oyatlarning hammasi ya'ni tövbe qilsa Alloh taoloning payg'ambar hadislarda tövbening darvozasi qiyomat qayyum kun g'aribdan chiqmaguncha jon halqumga yetmaguncha tövbening darvozasi uchoq degan hadislar bilan tövbe qilsa chin qalbidan samimiy tövbe qilsa Alloh taolo tövbeni qabul qiladi degan hukm bo'yicha tövbe qilgan gunohini Alloh taolo mag'firat qiladi ekan degan hukm bo'ldi. Shuning uchun istig'for aytilgan gap. Endi tövbe qilmaganlar qoldi olamning ichida. Alloh taolo ya'ni omning ichida nima qoldi? Tövbe qilmaganlar qoldi. Tövbe qilmaganlar ichida esa tövbe qilmaganlarni Alloh taolo xohlasa azoblaydi, xohlasa gunohini kechiradi degan bo'ldi ma'nosi. Xo'sh, endi لأن الإيمان يمنع الخلود çünkü iman degan do'zaxni mamnun qilishdan to'sib qoladi deydi. والرياء إذا وقع في عمل من الأعمال أمده رياء أملادن بالأمل الرياء يزبرب قاسا فإنه ديان bu riya yubtilu ecrahu bu amelinin ecr mükafatını birkaç kılırtıdır. قال الله تعالى Allah Teala dedi ki ya eyyühellezine amenu la tubtilu sadaqatikum bil menni vel adha. Ey iman etkan zatlar sizlar sadaqatlarını minnet kılış azar bilişten bakaç kılvatmağına kellezi yunfiqu malehu li'a'en nas. O'zining malini kishilar ko'rish uchun riyo qilib, chiqim qiladigan o'xshash. Ya'ni o'zining mol-mulkini boshqalar riyo qilib sadaqat qilgan bo'lsa, buniki sadaqat qilganning savobi hammamiz bakajlab ketadi. Xuddi shuningdek bir sizlar sadaqat qilgandan keyin minnat qilib, "Sen menga bunday yaxshilik qildim, bunday yaxshilik qildim" deb buni minnat qilib azor bersanglar, uni ko'zga ilmay haqoratlab azor bersanglar, qilgan amalining hammasi savob kelib ketadi dedi. Demak, bu yerda Alloh taolo intayin balog'atli uslub bilan ikki xil hukmni ifodalab, demak amalni bagoga chiqib o'tadigan amaldan islomning ichida turib biri nima ekan minnat azor ya'ni biri riyo ekan deganni o'sha biladi. Va qala Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday dedi la yaqbalullohu taala amalan fihi miqdaru zarratin min riya. Alloh taolo zarrachilik riyo bo'lgan zarrachilik ya'ni zarrachilik riyo bo'lgan amalni Alloh taolo hargiz qabul qilmaydi. Vel musannif ya'ni vel musannif rahimahulloh Alloh taolo yani Peygamber yeni bir hadiste yani kibir kalbide kibirçilik amel badem kalbide zerreçilik kibir badem cennetin yedini fıranmaydı cennetin 7-70 yıllık yirakka bilip durdu diye hadis var. Demek yani bu kibirlikle mutekebbirlikle kan amel mukbulanmaydı diye geçiyor yani. Vel musannif rahimahullah zekera ibtal el ecr. Ecrinin bakacılıp gitişini zikir kıldı. İmam Azam. Ve lem yezkur ibtal el amel ihtimam bi şe'nil ecr ve sevap. Ama bir de amelni ve lem yezkur ibtal el amel. Amelnin bakacılıp gitişini zikir kılmadı. Demiş kadıysa
ihtimamen bi şe'nil ecri ve sevab. Ecri bilen sevapның işiga qattiq ko'ngil bo'lganlik uchun. Nimishqa li'annal maqsidal aqsa, chunki asos eng chekirayotgan maqsad val matlabul a'la degan eng oliy talab minal amal amaldan huwa al ajr va savab. Ajr bilan savab. Yani savab bagajlab ketadi dedi, amal bagajlab ketadi demedi. Amaliyotda amal bagajlab ketadi. Yani amal bagajlab ketdi degan gap, yani amalning savobi yo'q degan gap. Biz savobi bagajlab ketdi degan gapda nima? Bir tariqa avla nima chiqadi? Amalim bagajlab ketadi degan gap chiqadi. Xo'sh, va kazalikel ujbu, shuningdek ujub mu amalni bagaj qilib o'tadigan muftilatlardan. Yani al ujbu ay al ujbu idha waqa fi amal. Yani ujub qachonki amallardan bir amalda yuz bersa, fa innahu yubtilu ajrahu. Ujub mu bu amalning ajrini bagaj qilib o'tadi va uning amalini bagaj qilib o'tadi. Riya o'xshash. Nima? Li'annal mu'jibu, chunki o'zininki amallaridan ta'ajjublanib qolgan odam ya'manu min makrillah, Allah Teala'nın mekrinden aman bulup kalıdı. Ve la yaghafu min zavali imani. Bizning imanının zahir buluşundan korkmaydı. Bizning amellerinin zahir bulup yıkıp gidişinden korkmaydı. Vel emnu min adabillahi kufrun. Allah Teala'nın azabından tinç aman bulup kaçması küfürdür deydi. Allah Teala bizge kılan emellerimizni riya bilen, minnet bilen, başkalarına azar kılış bilen, yaman ahlak bilen yani. Onundan kin ujub qilib, taajjublanib qilib, o'zimizga tamanno qilib qo'yish, ya'ni qilgan amallarimizga tamanno qilib selish bilan Alloh taolo amallarimizni baqo chiqib o'tishni Alloh taolo o'zi panoh bersin, o'zi saqlasin. Mushu yomon illatlardan saqlanganimiz bo'lsin Alloh taolo. Ya'ni amallarni kufr, murtadlik amallarni baqo chiqib o'tish bilan birga kofir bo'lmay turib, murtad bo'lmay turib, yana amallar yurib ketadigan xatolik illatlar bo'lsa, qolsa, ya'ni riya, undan keyin minnat, azar, yomon axloqlar va ujub, mushlar amallarni xuddi o'tanni ko'ydirib tashlagandek amallarni ko'ydirib tashlaydigan ko'ydirguchilar, mufsini buzg'unchilar, amallarni bekor qiladigan bekorchi qiluvchilar. Alloh taolo bizga shunday yomon xislatlardan Alloh taolo o'zi saqlasin. Bizga uning o'rniga go'zal axloqlarni Alloh taolo shu amallarniki qarama-qarshi bo'lgan ixlosni ve başkalarına rahimdil bo'lishni, shafqatli bo'lishni, başkalarına azar vermeslikni, başkalarının ko'nglini ayaydigan güzel ahlaklar bilan Alloh taolo bizga ahlaklarni nasib qilsin. Va axiru davana alhamdulillahi robbil alamin ve sallallahu taala ve sellem ala xayri xalqi seyyidina Muhammad ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn bi rahmetika ya erhamer rahimin.